Eslayapsizmi? Mana shu zavodlarni siz qurgan ekansiz. Otingizni ham eslay olmayapsizmi? Xudo xohlasa ko'rasiz. Xotirangiz tiklanib yana zo'r bo'lib ketasiz. Azizbek. Nimaga? Rasmisiz? Nima qilyapsiz bu yerda? Chetdami? Bugun sizni ish bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Azizbek, sizga bir topshirig'im bor. Sizni 3 oyga Xitoyga jo'natamiz. Ag'da Xitoyda odamimiz bor. Shu texnikalarni baqa jo'natishda sizga yordam berib turasiz, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi do'stim, tushunarli. Sizga ishonaman. Doston. Ho. Ha, sanda ishim bor, mana yoqqa yur. Hop, hozir. Doston, sanga ishonaman. Mana shu joyda to'ldirib, mana zavodni kengaytiramiz. Sani oyligingni hali oshirib ham beraman. Voy bolalar! Bolalar, doston yig'ilish shu paytda. Tezda olib chiqib qo'yinglar. Yig'ilish shu paytda. Chanqadan. Hozir Burgutni oldiga to'xtaymiz, suv olamiz. Mana kofe. Sovqotmayapsizmi? Yo'q. Hozir men telefonda gaplashib kelay. Vazmi, Do'stim, senga ixlosdan bitta ish qilib qo'ydim. nima ish qildingiz oshna? Zavodda eski boshlig'i bor edi-yu. Toshkentda zo'r doktor tanishlarim bor edi. Ha? Boshlig'ingni shu doktorlarga ko'rsatgan olib ketyapman. Ya man sizga ayt, nimaga oborasiz aka? Tez orqaga qayting. Sababini keyin aytaman. Bandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin.